Aynan siz Body Steel'dan Spark avtomobilini yutib olishingiz mumkin. Bu hali hammasi emas. 10 ta AirPods naushnikimiz o'ynaladi. Va undan tashqari 10 ta smartfon ham o'ynaladi. Shartlari esa Shartlari oddiy: onlayn yoki offlayn Body Steel do'konlaridan mahsulot xarid qilib olishingiz kerak. Xarid cheki esa 1 million so'mdan ziyod bo'lishi kerak. Olgan mahsulotingizni xarid chekiga ism, familiyangiz va telefon raqamingiz yozilib, baraban ichiga tashlanadi. Xarid cheklar umumiy offlayn, onlayn mijozlarimiz o'rtasida 1000 donaga to'ldiki, Body Steel Spark avtomobili jonli efirda o'ynaladi. Sizlar zerikib qolmasliklaringiz uchun har 7 kunda smartfon bilan AirPods o'ynaladi. Smartfon bilan AirPodsni yutib olish uchun 3 ta o'rtog'ingizni kommentariyaga belgilab qo'yishingiz shart. Kommentariya orqali jonli efirda AirPods bilan smartfonni har hafta sovg'a qilamiz. Eng muhimi, ikkala filialimizga ham Lototron o'yini ishlaydi.